Shuningdek, Alex jiu-jitsu bo'yicha qora belbog' sohibi hisoblanadi. Jamoasi esa Freestyle Fighting Gym. Volkanovski yoshlikda grek-rum kurashidan shug'ullangan va 12 yoshida Avstraliya chempioniga aylangan. Keyin esa naqd 10 yil davomida regbi o'ynagan. Hech kim menimcha MMA bo'yicha ketadi deb o'ylamagan. UFC 294. Aleksandr Volkanovski, Islam Makhachev, second. MMA'ga esa 2012 yili kirib kelgan. Hozirgacha 28 ta jang o'tkazib, shulardan 26 g'alaba va 2 mag'lubiyat natijasini qayd etib turibdi. Karyerasini ilk bor boshlaganida Avstraliyada Corey Nielsen ismli jangchi Volkanovskini nokaut qilib, unga birinchi mag'lubiyatni sovg'a qilgan edi. Ikkinchi mag'lubiyatni esa kimdan olganini yaxshi bilamiz. U aynan bugungi raqibi Islam Makhachevdan qabul qilib olgan. Alex UFC yarim yengil vazn kamari 2019 yildan buyon egalik qilib kelmoqda. Hozirgacha kamarini 4 marta himoya qilgan. Bugun esa yengil vazn kamariga ko'z tashlamoqda. Lekin agar bugun Volkanovski mag'lub bo'lsa, katta ehtimol bilan UFC'ga boshqa hech qachon yengil vazn kamari jangini bermaydi. Chunki o'zi birinchidan yosh bir joyga qarab ketmoqda. Ikkinchidan esa bu yerda navbat juda uzun. Kutayotgan jangchilar bor yetarlicha. Qo'rqmay, 11 kun qolganda ushbu jangga rozi bo'lib chiqdi. Ammo Islam Makhachev faqatgina pul uchun kelgan deb uni aytadi. Alex Volkanovskini you guys came for money. Pul uchun kelganmi yoki rostdan ham kamarni olib qo'yish niyatidami? Давай. Ислам, Ислам. И. Ну, сейчас что на камеру будем? Ислам Макачев, если узги хос. Музыка ларов, если чипси, ладно, инди. А музыка отравки, а не хотя бы хорошо. Будем учить, как жуда-жуда здесь кормить прямо в педиатр. Протарав там яше. Барвах трох племес. Ekranlarimizda Islam Makhachev paydo bo'ldi. Dog'istonlik jangchi Rossiya nomidan joylarga chiqadi. Yengil vazn chempioni yoshi 31 yoshda. Bir haftadan so'ng 27 oktyabr kuni 32 yoshga to'ladi. O'z karyerasini 18 yoshda 2010 yilda boshlagan. Yoshlikdagi ilk sport, demak, taekwondo va ushu sanda bo'lgan. Ammo keyinchalik oilasi bilan boshqa shaharga ko'chib o'tgani sabab jangovar sportdan ketib, futbol bilan shug'ullanishga majbur bo'lgan. Endi majbur bo'lgan demaylik, futbol o'ynagisi kelgan. Futbol o'ynagisi kelgan uchun 2 yil futbol bilan demak shug'ullangan. Hatto o'sha qishloq ligalarida ham o'zining jamoasi bo'lgan va o'sha jamoada to'p surgan. Habib qani? Rossiyada 3 karra Dog'iston chempioni bo'lgan, jangovar sambo bo'yicha MMA'da esa 25 ta. Nima bor? Zuba, mana zuba. Mana to'xtaganmi? Zuba, Javier Mendes. Muslim. Boy Gibrat. 15-chi yilda Adriano Martinez bilan jangda birinchi raundda Islom nokautga uchrab qolgan va jangni boy bergan. Ammo hozirda Islom 12 g'alabali seriyada kelmoqda. Bugun esa o'z hisobini yana bittaga ko'paytirib qo'yish ehtimoli bor. Uning hisobida hozircha faqat bitta kamar himoyasi bor. Bu ham bo'lsa Alex Volkanovskiga qarshi bo'lgan shu yilning fevral oyidagi jang. Bugun Islom uchun juda bir so'roqli jangga kattagina bir nuqta qo'yadigan kun. Bu albatta barcha muxlislar uchun qiziq. Mana bu esa 4 pound reytingi.
Aleksandr Volkanovski va Islam Makhachev ikkinchi va uchinchi o'rinda turibdi. Islam Makhachev Aleksni mag'lub qilgandan keyin ham hatto uni joyini egallay olmadi. Shu vaqtda u pound for pound reytingida birinchi o'rinda edi. Va Islam. Come on Islam Makhachev. Keyin esa sharhni davom ettiramiz. Bismillah. Rich. Ha, qo'lim nimasini deb o'ylayman? Mana bilmadim, Rich hech bilmayman lekin. Nima degan? Qiziq ko'raman. De Mark Goddard. This championship bout is brought to you by Universal Pictures, Five Nights at Freddy's, in theaters Friday, and I Design Gold. Shop the official UFC 24 karat gold-plated iPhones and cases collection at idesigngold.com now. For those in attendance and UFC fans watching around the world, this is the moment you've all waiting. Been waiting for. Live from the sold-out Etihad Arena on Yas Island in Abu Dhabi. Jangni ikkinchi raundda yakunlashni aytgandi. Ikkinchi raund deya Alexga murojaat qilganda Alex balki 6-chi raunddir deb javob berdi. Albatta, UFC janglari maksimum 5 raund davom etadi. Alex shunchaki hazillashdi shu frazasi bilan. Arena shunchaki muxlislik qilayotganiga e'tibor bering. Islom deya bir ovozda qo'llab-quvvatlashyapti. Ko'plab mutaxassislar Alex Volkanovskiyni ushbu jangda kardio yetmasligini aytishgan. Aynan Dmitriy Johnson ham o'sha buyuk sichqonchi. Uning aytishi bo'yicha istalgan jangchi xohlagan vaqtda jangga chiqishi mumkin, lekin to'liq lagerdan o'tmasa u mana hetkik. To'liq lagerdan o'tmasa kick, head kick. Kardiosida muammo bo'ladi deydi. Ah, double leg. Birinchi tekdan harakatini amalga oshirdi. Alex esa hatto
yo'q deyish ko'rdi, ha deb. Emotsiya bilan bermayman deb qo'ydi. Alex yana nima qildi lekin? Endi esa Maxachevni bir nazorat qilyapti Alex Sotomovskiy. Tizza bilan hujum qilishi mumkin. Zarbalar beryapti. Hozir Aslan biroz bosimga uchrayapti ushbu birinchi raundda yo'q. Yeah. What happened? Alex Volkanovski men bu jangda 100% nokautga harakat qilaman deb aytdi. Birinchi jangimda bekor qo'rqibman. Men biroz bu Islomni xavfli deb o'ylagandim, lekin unday emas ekan. Men bekor tashlanmagan ekanman dedi. Mana bu yerda esa tizza bilan jaqsimga ham deb qo'shib qo'ydi. Endi biroz nazorat Islom Maxachev tomonida yana Alex nazorat yo'lyapti Islomni. Takedown'ga harakat qilyapti Alex. Islom Maxachev bu safar aniq submission qilaman deya va'da bergan. Ammo hozircha hatto takedown'ni amalga oshira olgani ham yo'q. Body kick. Juda uzoq kutildi ushbu jang MMA auditoriyasi ichida. Chunki birinchi jangdan ko'pchilikning ko'ngli to'lmadi. Mana yaxshi zarba. Islom Maxachevda qolgan jamoadoshlariga nisbatan yana shunday bir qobiliyat Usman Nurmagomedovda bor. Usman Nurmagomedov va Islom Maxachev. Habib ham kelish kerak emas ekan. Islom Maxachevning zarba qobiliyatini maqtayotgan edi. Mana darhol ko'rsatib va albatta raqibga bo'lgan hurmatni ham joyiga qo'yish kerak. Juda kuchli zarba bilan tutib oldi. Yoribdi qoshini. Shunchalik tez yakunlanishini men shaxsan kutmagan edim. Hatto Islomni o'z ikkinchi raund degan edi. Hech bo'lmasa bir 4 raund davom etsa kerak deb o'ylagan edim, ammo Islomni rejalari boshqacha ekan va albatta taqdirni rejalari ham. Islom va Alex qo'l berib oradagi sovuqchilikka yechim berishdi. Alex Volkanovskiyni katta ehtimol bilan qaytib yengil vaznda ko'rmaymiz, chunki bu yerda o'zi shundoq ham Islom Maxachev birinchidan yarim o'rta vaznga o'tmoqchi. Mana ko'rib olaylik. Mana bu zarbaga e'tibor bering. Bosh qismiga o'zi bo'yi past, yana qaragan holda bilsangiz bo'ladi, miya qanchalik chayqalganini. Aynan miya qismiga zarba tegyapti, qarang. Mana bu yoq. Oyoqning eng qattiq suyagi bilan. Mana bu yerda esa zarbalar bilan yakunlab qo'yapti. Volkanovskiy o'zida emas edi o'zi. Hakam jangni to'xtatgan vaqtda urushga harakat qildi. Mark Goddardga ham qoyil qolish kerak. Ba'zi hakamlar shu zarbani qabul qilib olishi bilanoq jangchilarga imkoniyat bermagan bo'lardi. Mark Goddard esa bu yerda professionallik qildi va imkoniyat berdi. Balkim chiqib ketishi mumkin deb o'yladi. Bo'ladi-da shu. Islomga o'sha paytda nima sraz to'xtatgan, Islom aytgan, "Mening ishim bo'lgani yo'q" degan. Ko'rging sar ko'rging keladi-da. Bitta xato qildi. Shu joydan tushadi. Bu pro deb, bu professional. Kutilmagan yakun, ancha champion. 10 yildan buyon nokaut bo'lgan edi. 2013 yilda oxirgi marta nokaut bo'lgan. So'nggi bor shundan buyon nokaut bo'lgani yo'q edi shu vaqtgacha. Süste Yani bizi toktu.
White. Va ikkinchi kamar himoyasi Hasbulla ham shu yerda. Ladies and gentlemen, here with the lightweight champion of the world, Islam Makhachev. Xonimlar va janoblar, men bu yerda yengil vazn chempioni Islam Makhachev bilanman. Islam, sen men sizlarga ko'rsatib qo'yaman deya aytganding. G'alaba yoki mag'lubiyat farqi yo'q, alhamdulillah. Ikkinchidan, bugungi g'alabani men nishonlamayman, chunki bu bugun dunyoda juda g'alati ishlar bo'lmoqda. Falastin, biz sizlar bilanmiz, biz hammamiz sizlar bilanmiz. To'xtating buni. Shunday so'zlar aytmoqda. Endi sinxron tarjimam 100% to'g'ri emas. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. And Alexander Volkanovski's defense to get that high kick off on it. Yeah, honestly, well, coach, I have the great team. We always did this in the locker room, always in the training, pushed me very hard. That's why it's happening today. And I told you, this is not like same like Australia. Here is my second home. All fans, thank you. This is because of you. Eng barchangizga rahmat, bu g'alaba barchangiz sababli bo'ldi. Men birinchi low kick berdim va zarbasiga berdim va oxiri bosh qismiga zarbani sinab ko'rdim. U vashi o'zida bo'lmagan ekan, mana bunisi farqi yo'q. Lekin Alexga shunchaki respekt, u haqiqiy chempion. U haqiqiy chempion, u hech qachon taslim bo'lmaydi. Всем спасибо еще раз, кто за меня болеет дома в России. Еще раз хочу сказать, наши дуа с вами, наши молитвы с вами, Палестина, мы с вами. Бизнинг дуа, бизнинг намазларымыз, адышмасам шунайдыды. Сизлер бына, Палестин. Русулады гапырды. Кем? Кенгесі, Джастин Гейджи, Йоги Чарльз Оливейра. Мен бушны Дана Уайтке қолдыраман, Дана, қайсы бірін дұр менге бер, дея жауап берді. Бұ, демек, сауал еді. Достар, шу білән, UFC 294 кешесі якүні кет мұқты. А, мәне, ешті бол елік мәне. Was there anything surprising in there? The adjustments made by Makhachev that surprised you in the fight? Obviously great shot. Probably seen something. Obviously, yeah, it's hard, you know, I don't like losing. That hurts me, but he's a great champion, what do? You know what I mean? It's just... Ну, я 26-ке келдин, 26-ке 3 көйләде. Yeah, he's going to move to the goal. Yeah, what about him? He's going to move to the goal. Look what he can do to you. That's how good he is. So, credit to him. Yeah, look, man, I just want to say to the UFC, please keep me busy. I don't do well when I'm not fighting. I needed to take this fight because I'm doing my head in when I'm not fighting. So, please keep me busy. I'm happy to go back in January and obviously get this taken care of. Obviously go back down to featherweight. Obviously my job here is done for now, but yeah, again, great kick, what do I say? You are the featherweight champion of the world, so January against Ilya Topuria, is that what you're hoping for? Oh yeah, of course, like I said, please keep me busy. I don't do well when I'm sitting at home, not training and not in camp, so yeah, like I say, yeah, so please keep me busy, that's all I can say. If I'm back home, I'm fine, I appreciate every single one of you, everyone here, Abu Dhabi's always great, sorry I couldn't put on a better show. But yeah, again, Islam, great job. You always back yourself and so many others back you. You are a great champion. Ladies and gentlemen, give it up for the featherweight champion of the world, Alexander Volkanovski.
همه رحمت ریاکسیا ویدیو نقطه موسیقی لایک بازیله.